Trenddagi bozorimizni misli ko'rilmagan narxlari bilan tanishib chiqamiz yana bir bor. 8,5 mingdan narx. Ranglari serob. Kamzillar 11 ming so'mdan mana. Bu yerda qanaqadir to'polon bo'lyapti ekan. Nechi pul ekan? Ayollarda jemperlar. Xitoy. Nechi pul ekan narxi? Hamma qo'llagancha ekan narxi. Xitoy jemperlar 80 ming so'm tanlab olish mana. Moslab olamiz. To'polon qilib olishyapti. 6 ming so'mdan mana ko'ylakchalar. Pijamalar 12 ming so'mdan. Расцветка lari bor. Palasalar 8 ming so'mdan. Расцветка lari bor. Mana 6 ming so'mdan tepaliklar. Qizchalarga, bolalarga bor. Kamzillar 10 ming so'mdan. Замок lari ham bor ekan. Telefon nomerlari 88lik. Palasalar 10 ming so'mdan. Ranglari bor. Bugungi обзор imiz qo'ldan kelgancha детский ni обзор qilib beramiz. Детский so'raganlar ko'p. Qizchalarga 16 ming so'mdan. Mickey Mouse tepa pastda chiqdi mana yangilik 26 ming so'm. Palasalar 12 ming so'mdan. Nachos. Taqib yozib berardim. Baxmal ishtonchalar chiqibdi. Ishtonchalar 6 ming so'mdan. Оптом ga faqat. Sochiq ishlab chiqaruvchilarim bor ekan mana. Turidan bor sochiqlar. Trenddagi ishlar. 55 ming so'm ekan narxi. Подростковый. Ikkinchi sinf ekan. Ranglari bor. O'zimiz Toychoq shu yerda mana bozor ichida. Mana тройка lar sotilyapti, mana тройка lar sotilib bo'ldi bular. 28 mingdan tugadi. Velvet ko'ylakchalar 55 ming so'm. 10 yoshgacha. Bu bozorda tojiklar olib bo'ldi mana yuklarni. Tojiklar olyapti. Soat 8 bo'ldi. Yig'ishtiradiganlar yig'ishtirib, mana yuki tugaganlar ketyapti. Mana bu o'zimning ishlarim. Har doimgidek qurudan bor. Narxlari 15 ming so'm, 23 ming so'mdan velvetlar. Nachos. Kimda men joyimga kelmoqchi bo'lsa, mana shu Karusel avtobotdan to'g'ri kelasizlar. Mana shu yerda o'zi ishlarim ilinib turgan bo'ladi. Mana bu yerda yo'ldan darvozadan kirsalang, mana bu yerda men joyim.